Assalomu alaykum, Mamadali bobo. Men Nabirangiz Shahzodaman, Uchqulochdan, Sanjar ukangizni qiziman. Sog'liklaringiz yaxshimi? Karantinlar bilan zerikmayapsizmi? Ijodlar davom etyaptimi, bobo? Men ham ijod qilib turibman karantinda, she'rlar yozyapman. Sizga hozir yozgan she'rlarimni jo'natdim. O'qib ko'ring, baho bering. Assalomu alaykum, bobo. Yaxshimisiz? Charchamay o'tiribsizmi? Karantinlar bilan zerikishlar yo'qmi? Azim qishlog'im uchquloch, boshida porlar quyosh. Salbatli tog'lari bor, chiroyli bog'lari bor. Odamlari mehnatkash, ertami kech demaydi. Polis ekinzorlardan to tungacha kelmaydi. Yana aytsam sizlarga, shoxu shodon bolalar. Hamma yoqni o'ragan keng ekinzor dalalar. Bizning qishlog'imizda doim axil odamlar. Bizning qishloqda yo'qdir hech ham baxil odamlar. Biz shunaqa mehmondo'st, axil, mehnatkash xalqmiz. Chunki bizda yo'q baxil, shunaqa rostgo'y xalqmiz. Baba, mana uchquloshni sog'ingan bo'lsangiz. Hamma yoq keng ekinzor dalalar. Qovun, tarvuzlar. Hamma yoq yam yashil. Tog'lar. Qo'y qo'zilar. Tog'lar. Bugun tog'lar yig'ladi. Bu gulbog'lar yig'ladi. Buyuk shaxsni yo'qotib, bog'don eli yig'ladi. Mamadali Mahmudov edi yozuvchi bobom, u shu yerda tug'ildi. Uning makoni bog'don. Millat uchun, xalq uchun yonib kuyar edilar. Kerak bo'lsa xalq uchun jonin berar edilar. Ko'p qiynaldi, ko'rdi azob, tuhmatlarga qoldilar. Beayb edi bobojonim, qamoq jazosin oldilar. Salkam 18 yil tosh turmada yotdi. Beayb tuhmatga qolib, bobom ko'p azob tortdi. Xalqim, elim deb yashagan bir fidoyi zot ketdi. Allohim uni albat jannatlarga olib ketdi. Orqasidan zor yig'lab farzandlari qoldilar. Ular bobomning suygan dilbandlar edilar. Bog'don yurti tog'larida qolgan bobomning izi yuragimizdan o'chmas. Bobomning buyuk ismi Evril Turon edilar. Taxallusi bobomning meros qoldi biz uchun. Asarlari bobomning o'zbek tili davlat tili qilaman deb yondilar. Shuning uchun ham bobom ko'p tuhmatga qoldilar. Juda yaxshi ko'rardi ona yurti bog'donni, shu yurtda nomi qolsin Mamadali bobomni. Bog'don qishlog'iga uning nomi berilsin. Mamadali Mahmudov bobom ruhi shod bo'lsin. Endi qamoqdan chiqib rohat ko'rmoqchi edi. Afsus, bu yomon ajal bobomni olib ketdi. 2020-yil 16-oktyabr. Mudhish bir xabar keldi. Yurtimning buyuk shaxsi bu dunyoni tark etdi. 79 yoshida bobojonim jon berdi. Millat uchun fidoi u buyuk bir shaxs edi. Bobom aslo o'lmadi. Uning umri abadiy. U bizning qalbda, jonda. Uning nomi abadiy. O'zbek xalqi yig'ladi. Buyuk shaxsni yo'qotib, hatto osmon yig'ladi. Ulug' zotni yo'qotib.